Ham sifatli, ham narx ham zo'r chiqadigan иголка mizdan yana bir varianti yevro иголка bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin. 100% мощный tovardan ishlangan xili. Tilari sandiqli bo'ladi. Sandiqlar ham sifatlisidan qo'yilgan. Tilari fanera emas, laminat bo'ladi. Bemalol og'irroq narsalarni ham tashlab qo'yaverasizlar. Bu tarafidan xuddi shunday sandiqi bor. Сиденья sini keladigan olsak, prujin porolon qilingan, porolonlar ham, prujinlar ham sifatlisidan ishlatilgan. Uzoq vaqt xizmat etib beradi, xudo xohlasa. Размер i 220 ga 3 metr. Xohishingiz asosida заказ bersangizda, shunday teddi materiallardan ham qo'yib bersak bo'ladi. Bemalol do'konga kelib, ranglarini tanlab заказ etishlaringiz mumkin. Bu уголок imiz narxi 6 million 300 ming so'm bo'ladi. 5 stol, faqatgina уголок bilan bir dona пуфик i. Заказ ingiz asosida размер larni ham bemalol o'zgartirib beraveramiz. Ko'rsangizlar bo'ladi. Yana orqa taraflari ham o'zini materialdan ishlangan. Zo'r yeri, xohlasangiz buni bu yana, xohlasangiz uni yana qo'yib ishlataverasizlar. Komfort и sifat bo'yicha dim zo'r narsa. Kelib ko'raverasizlar.